Assalomu alaykum. Bugungi bizning birinchi darsimiz fonetika darsi bo'ladi. Fonetikada biz nutq tovushlarini o'rganamiz. Ya'ni nutq ikki xil bo'ladi. Yozma nutq va og'zaki nutq bo'ladi. Yozma nutqqa biz yoziladigan narsalar bu yozma nutqqa misol bo'ladi. Mening sizlarga qarab gapirishim esa bu og'zaki nutqqa misol bo'ladi. Nutq tovushlari ikki xil yo'l bilan tasnif qilinadi. Unliklar va undoshlar. Biz siz bilan hozir unliklar tasnifini o'rganib chiqamiz. Xo'p, unliklar tasnifi. Unliklar tasnifi bo'yicha A unlisi bor, O unlisi bor, U, E, I, O. 6 ta unlik bor. Avval unliklar eski darsliklar bo'yicha tor, o'rta, keng unliklarga bo'linardi. Hozirgi kunda esa aslo bunaqa emas. Bu sizlarga juda ham oson bo'ldi. Biz unliklarni endi faqat talaffuz jihatdan o'rganamiz, ya'ni arfa-ep jihatdan. Xo'p, A unlisi savol va jahongir so'zlari bor. Savolni biz talaffuz aytamiz, savol ber, jahongir so'zi bor. Jahongir deb talaffuz qilamiz. Xo'p. Sizga savol kelishi mumkin, qaysi javobda A unlisi odek talaffuz qilinadigan so'zlar berilgan. Siz savol va jahongir, ya'ni jahongir demaymiz talaffuzda. Jahongir deb aytamiz. A yozilishda esa jahongir yoziladi. Faqatgina talaffuzda O bo'lib aytiladi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi unlimiz O unlisi. O unlisi monitor va kompyuter so'zlari bor. E'tibor bergan bo'lsangiz, monitor yoziladi, kompyuter yoziladi. Lekin biz talaffuzda A dek aytamiz. Ya'ni monitor, kompyuter. Faqatgina talaffuzda e'tibor bering. Talaffuzda yozuvda emas. Sizga savol kelishi mumkin, qaysi javobda O unlisi A dek aytiladi yoki talaffuz qilinadi? Siz bu yerda monitor, kompyuter. Bunaqa misollarimiz ko'p. Masalan, okulist so'zi bor. U ham okulist so'zi, lekin talaffuzda okulist deb aytamiz. Keyingi unlimiz U unlisi kunduz va qovun so'zlari bor. Biz kunduz demaymiz. Kunduz yoki qovun deymiz. Aytamizku do'stlarimizga, "Ey, qovunsan" degan so'zni ishlatamiz. Biz qovunsan deb aytmaymiz. Ya'ni u unlisini iga aytilishi. Xo'p, keyingisi E unlisi. Telefon va teatr so'zlari bor. Biz telefon demaymiz. Telefon, telefon qilib yubor. Endi Telegramda tel qilib yozib qo'yasiz, endi qisqacha talaffuzda bo'ladi. A yozuvda esa telefon bo'ladi. Talaffuz esa telefon. Ening idek aytilishi, ya'ni talaffuz qilinishi bo'ladi. Xo'p, keyingisi I va O unliklari biz ikki xil yo'l bilan aytishimiz mumkin. I unlisi bilak bilan bilan so'zlarni qisqa aytiladi. Ya'ni qisqa aytilish nima bu yerda? I unlisining qisqa talaffuz qilinishi deyilmoqchi. Ya'ni biz bilak yoki bilan demaymiz. Bilan bilak deb aytamiz. Sizga testga kelishi mumkin. Qaysi javobdan eng unlisi qisqa yoki tor aytiladi desa, siz bilan bilan bilak so'zini olasiz. Keyingisi badiy va lutfiy so'zlar bor. Biz bunda esa i'ni cho'zib aytamiz. Kengroq, ya'ni badiy, lutfiy. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, keng unli O unlisi bo'ladi. O unlisi ko'l va o'z, ya'ni o'smoq fe'li bor. Yoki ko'l. Bu so'zlarda qisqa aytiladi. Ko'l demaymiz, ko'l deb aytamiz. O'z, o'z. Lekin bo'ri, ro'mol so'zlarida esa cho'zib aytiladi. Bo'ri, ro'mol deb aytamiz. Agar kimdir tushunmagan bo'lsa, bemalol savollar berishingiz mumkin, albatta sizga xohlasangiz qaytadan tushuntirib beraman. Keyingi mavzuyimiz qo'shinli va qator unliklar tasnifi bo'ladi. Unliklar. Xo'p, qo'shinliklar va qator unliklar. Qo'shinliklar bo'lishi uchun bitta so'zda ikkita bir xil unlikning yonma-yon kelishi. E'tibor beramiz, mutola so'zda ikkita bir xil unlikning yonma-yon kelishi bo'ldi. Yana bitta misol matba. Bitta so'zda ikkita bir xil unlikning yonma-yon kelishi qo'shinlikka misol bo'ladi. Inshoot so'zi bor. Qarang, bitta so'zda ikkita bir xil unlikning
yonma-yon kelishi. Tabiiy so'zda ham xuddi shunday. Bitta so'zda ikkita bir xil unlining yonma-yon kelishi bu qo'sh unlinglar bo'ladi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, qator unlinglarga o'tamiz. Xo'p, qator unlinglar. Qator unlinglarda bitta so'zda ikki xil unlining yonma-yon kelishi. Saodat. E'tibor beramiz. A va O. İki xil unli va bular bitta so'zda yonma-yon keldi. Shuning uchun qator unlini vujudga keltirdi. Jamoa so'zi. Jamoa so'zida bitta so'zda A va O'ning ya'ni yonma-yon kelishi. İki xil unli yonma-yon keldi. Soat so'zida ham O va A. İki xil unlining yana yonma-yon kelishi. Bu qator unliga misol bo'la oladi. Tabiatda I va A yonma-yon keldi. Bu qator unliga misol bo'la oladi. Qo'sh unli va qator unli tushungan bo'lsangiz, endi biz undoshlar tasnifiga o'tamiz. Hop, undoshlar tasnifi. Undoshlar tasnifi 24 ta undosh tovush bor, 23 undosh harf bor. Hop, nimaga 24 ta undosh tovush? Biz jurnal yozamiz. Lekin biz jurnal deb talaffuz qilamiz. Jirafa deb yozamiz, jirafa deb talaffuz qilamiz. Shuning hisob bilan 24 ta tovush bo'ladi. Lekin 23 ta harf bo'ladi. Hop, e'tibor bering, 24 ta undosh tovushni biz 2 ga bo'lamiz, jarangli va jarangsizlarga. Takrorlayman. 24 ta undosh tovushni biz jarangli va jarangsizga bo'lib o'rganamiz. Ya'ni bu yerda B, D, Z, C, G, J, G, V va M'lariga Y. P, T, S, C, K, Ş, X, F, X va X. Biz bularni qara qilib oson qilib yodlashimiz mumkin. 8 ta jaranglining 8 ta jarangsiz jufti bor. BP, DT, ZS, CC, GK, ŞŞ, GH va V va F undoshlar. M'lariga Y jaranglarini jufti yo'q. Q va X'ning jarangli jufti yo'q. Xo'p, biz buni oson qilib yodlashimiz uchun so'z tuzamiz. Va ulardan unlilarni tushirsak, albatta jaranglilar hosil bo'ladi. Xo'p, undoshlar, biz 24 ta undosh tovushni ikkiga bo'lgandik, jarangli va jarangsizga. Bundan sal avval. Endi biz 24 ta undosh tovushni hosil bo'lish o'rniga ko'ra 3 ga bo'lamiz, ya'ni lab undoshlari, til undoshlari, bo'g'iz undoshi. Hosil bo'lish o'rin deganda biz nimaligini tushunib olishimiz kerak. O'rin, o'zi e'tibor bering. Misolchun labda hosil bo'ladigan o'rni bor, tilda hosil bo'ladigan o'rni bor va bo'g'izda hosil bo'ladigan o'rinlari bor. Ana shu biz 24 ta undosh tovushni endi 3 ga bo'lib o'rganamiz. Hosil bo'lish o'rniga ko'ra lab undoshlari, til undoshlari va bo'g'iz undoshi. Lab undoshlariga B, P, M, V, F aytib ko'ring. Labingiz harakat keladi. B, P, M, V, F. Til undoshlari. Til undoshlari. Til oldi T, Z, D, C, R, S, N, Ç, L, Ş va J undoshi. Til orqa G, K, Y, chuqurtirib Q, G, X. Til orta Y. Biz ularni qanaqa qilib oson qilib yodlashimiz mumkin? Xo'p, til orqani birinchi bo'lib biz his qilib yodlashimiz kerak. Ya'ni tilimizdan sal orqada aytib ko'raylik G, K, Y tildan sal orqada chiqadi. Q, G, X esa G, K, Y'dan ham pastda, chuqurda chiqadi. Shuning uchun chuqur til orqa bo'ladi. Aytib ko'ramiz. G, K, Y, Q, G, X. Albatta pastroqdan chiqqanligi uchun tildan chuqur til orqa bo'lib Q, G, X bo'ldi. Til o'rta esa Y bo'ldi. Xo'p, til oldindoshlarimiz bizda ko'p. Buni qanaqa qilib yodlaymiz? Oson yo'li bor. Xuddi biz jarangli jarangsizga so'z tuzgandek, til oldindoshlariga ham shuni so'z tuzamiz va unlilarni tushiramiz. Tazot, jar, sanchilish va J undoshini qo'shamiz. Takrorlayman. Tazot, jar, sanchilish. Qarabsizki, til oldindoshlari vujudga keladi. Takrorlayman. Tazot, jar, sanchilish va J undoshi. Shu bilan til oldindoshlari vujudga keldi. Uchinchisi, hosil bo'lish o'rniga ko'ra bo'g'iz undoshi. Bittagina H undoshi bor. Bu faqat bo'g'izda hosil bo'ladi. H. Xo'p, endi keyingisi mavzuyimiz undoshlar. Tugadi, biz bo'g'inga o'tamiz. Bo'g'in. Biz bo'g'in degan so'zga to'xtalamiz. Bo'g'in nima? Bir xavozar bilan aytilgan tovush yoki tovushlar birikmasiga bo'g'in deyiladi. Bitta so'zda nechta unli bo'lsa, shuncha bo'g'in bo'ladi.
Bo'g'in ikki xil bo'ladi. Ochiq bo'g'in va yopiq bo'g'in. Xo'p, biz ochiq bo'g'inni qayerdan bilamiz? Agar ochiq bo'g'in unli harf bilan tugasa, bu ochiq bo'g'in bo'ladi. Agar undosh harf bilan tugasa, yopiq bo'g'in bo'ladi. Bu grammar jihatdan qoidasi. Hozir biz o'rganamiz. Oila so'zi. Oila so'zini oldik. Biz bunu endi bo'g'inga ajratamiz. O unli bilan tugadi. Ochiq bo'g'inga misol bo'ladi. I ochiq bo'g'inga misol bo'ladi. Chunki unli bilan tugayapti. La unli bilan tugadi. Yana bitta ochiq bo'g'in. Bu uchalasi ham 3ta bo'g'in bor. Uchalasi ham ochiq bo'g'inga misol bo'la oladi. Yopiq bo'g'in. Yopiq bo'g'in bo'lishi uchun inson so'zini oldik. Inson so'zini biz bo'g'inga ajratamiz. Inson. Biz sal avval aytdikki, yopiq bo'g'in bo'lishi uchun undoshdan tugasa, yopiq bo'g'in bo'ladi dedik. Inda ne undosh harf. Shuning uchun bitta yopiq bo'g'in. Sonda yana bitta ne yopiq bo'g'in. Demak, inson so'zida nechta bo'g'in bor? 2ta bo'g'in bor. 2ta unli borligi uchun. Xo'p, qanday bo'g'inlarga ajratamiz desak, yopiq bo'g'inlarga bo'ladi. Chunki undosh bilan tugadi. Xo'p, keyingi mavzuyimiz. Qator undosh va qo'sh undosh. Buni sizlarga undoshlar tushuntiradigan paytim, tushuntirmaganligim sab. Kesib tashlaymiz. Xo'p. Keyingi mavzuyimiz. Keyingi mavzuyimiz. Qator undosh va qo'sh undosh. Undoshlar mavzusini o'tganimizda nega o'tmadik? Chunki siz bo'g'in mavzusini bilmas turib, qator undoshni siz topa olmaysiz. Xo'p, qator undosh, qator undosh grammar jihatidan qoidada aytilyaptiki, bir bo'g'in tarkibida, takrorlayman, diqqat qiling. Bir bo'g'in tarkibida ikki xil undoshning yonma-yon kelishi qator undosh deyiladi. Xo'p, takrorlayman yana bir bor. Diqqat qiling. Qator undosh deb bir bo'g'in tarkibida, bir so'z tarkibida emas, bir bo'g'in tarkibida ikki xil undoshning yonma-yon kelishi qator undosh bo'ladi. Qarang, go'sht so'zi bir bo'g'inli, ya'ni bitta bo'g'inga keldi. Bar so'zi ham bitta bo'g'inda keldi. Ya'ni ikki xil undoshning yonma-yon kelishi. Bitta bo'g'inda, shuni eslab qoling, bitta bo'g'inda. Xo'p, qo'sh undosh. Qo'sh undosh bu biz bo'g'in muhim emas, ahamiyatga ega ham emas. Achchiq so'zida 2ta ch yonma-yon keldi, katta so'zda 2ta t yonma-yon keldi. Endi biz bu so'zlardan qoida keltirib chiqaramiz. Ya'ni bitta so'zda 2ta bir xil undoshning yonma-yon kelishi qo'sh undoshni vujud keltiradi. Takrorlayman. Bitta so'zda 2ta bir xil undoshning yonma-yon kelishi qo'sh undoshga misol bo'la oladi. Achchiqda 2ta ch yonma-yon keldi, katta so'zda 2ta t yonma-yon keldi. Xo'p, sizga endi bitta savol. O'zingiz mustaqil holatda topasiz. Xo'p, dunyo so'zini olamiz. Dunyo. Dunyo so'zida qator undoshga kiradimi bu dunyo so'zi? Xo'p, qator undosh deganlar yozsin. Qo'sh undosh deganlar yozsin. Dunyo ikki xil undosh yonma-yon keldi, to'g'rimi? Bu qator undoshga kiradimi? Kiradi deganlar xato qiladi. Nega deganda, dunyo ikkita bo'g'inga bo'linadi. Ya'ni dun plus yo bo'lib ikkita bo'g'inda ajraldi. Bu qator undoshga misol bo'la olmaydi. Biz qoidada aytdikki, bitta bo'g'inda ikki xil undoshning yonma-yon kelishi dunyo misol bo'la olmaydi qator undoshga. Tushunarli-ya? Shunday xatolarga aslo yo'l qo'ymaylik. Keyingi mavzuyimiz urg'u. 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 Urg'u nima? Urg'u bu bitta so'zda qaysir unlining qolgan bo'g'inlarga nisbatan balandroq aytilishi, ya'ni talaffuz qilinishi. Urg'u doimo unliga tushadi, undoshga hech qachon tushmaydi. Urg'u ikki xil bo'ladi: so'z urg'usi va gap urg'usi. So'z urg'usida
O'zbek tilida doim ko'chib yuruvchi urg'u bo'ladi, ya'ni eng oxirgincha bo'g'inga tushadi. Xo'p, bu yerda gul so'zi bor. Gul so'zida birinchi bo'g'inga tushdi. Agar biz bunu gulchi qilsak, chiga tushadi ikkinchi bo'g'inga. Agar biz bunu gulchilar qilsak, larga tushadi. Gulchilardan desek, danga tushadi. Bu ko'chib yuruvchi urg'u, ya'ni bu faqatgina sof o'zbekcha so'zlarda ishlaydi, so'z urg'usi. Ha, chetdan kirib kelgan so'zlar bo'ladi, ularda esa barqaror, o'zgarmas bo'ladi. Faqatgina bu qoida o'zbek tilidagi so'zlarda ishlaydi. Xo'p, gap urg'usi nima? Gap urg'usi bitta gapda qaysidir so'zning qolganlarga nisbatan kuchliroq talaffuz qilinishi. Gap urg'usi mantiqiy urg'u, logik urg'u, ma'noviy urg'u desa ham bo'ladi. Men maktabga keldim so'zida doim sizga oson qilib qoida jihatdan tushuntirsam, kesimdan oldingi bo'lakka tushadi. Ya'ni maktabga. Ya'ni hol bo'ldi. Boshqa gap tuzishimiz mumkin. Men kecha teatrga bordim. Men kecha teatrga bordim. Bordim kesim bo'lsa, qayerga? Teatrga so'ziga tushadi. Kesimdan oldingi bo'lakka tushaveradi. Urg'u. Qisqacha shundan iborat. Demak, bizning fonetika darsimiz yakuniga yetmoqda. Men sizga bir narsa aytib o'tishim joizki, bizning mavzularimiz yangi darslar asosida qisqacha tushuntirildi. Avval unlilarda torulli, kengulli, o'rtaullilar bordi. Hozirda yo'q, biz uni chiqarib tashladik. Undoshlar biz taqsim qilardik ovozli shovqinni ishtirokiga, ovozlilar va shovqinlilar bo'lib bo'linardi. Buni ham biz chiqardik chunki hozir chiqib ketgan. Yangi darslikda yo'q. Keyin undoshlar hosil bo'lish usuliga ko'ra bo'lardi, portlovchi, sirg'aluvchi, qorishiq. Hozirda bular yo'q. Biz ularni kiritmadik, yangi darslik asosida qisqacha qilib tushuntirdik. Agar savollaringiz bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin, biz albatta sizga javob beramiz.